Assalomu alaykum, xayrli kun, siz Zo'r TV'ga hamrohsiz. Efirda Nahori Nashta dasturi va bu tong ham sizning salomatligingiz haqida gaplashamiz. Kun avvalidan badan tarbiya muhim deb bilganlar uchun navbatni badan tarbiyaga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xayrli tong. Bugun biz sizlar bilan kopto yordamidagi mashqlarni bajaramiz. Qani ketdik. Birinchi mashq. Vay, Dilfuza opa, kopto bilan bajariladigan mashqlarni oson deb o'ylagan ekanman, lekin o'ziga yarash qiyinchiliklari bor ekan. To'g'ri, qiyin juda ham foydali. Mashqlarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Zo'r tasvir jurnali foydali taomlar retseptini nashr etishda davom etmoqda. Ayni paytda esa ushbu jurnaldan joy egallagan nonushtaga navbatni beramiz. Tomosha qilayotgan barchaga yoqimli ishtaha. Xayrli tong. Bugungi nonushtamiz ham sizlarni bee'tibor qoldirmaydi. 6 tuxumni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Loq, tuz, istaganlar murch qo'shishlari mumkin. Yaxshilab aralashtiramiz. Keyin ko'katlar qo'shamiz. Aralashtirib, tavada pishirib olamiz. Valga qog'ozi yordamida rulet shaklida o'rab olamiz. Biz dasturimizni davom ettiramiz va studiyamizga kelgan ilk mehmonimiz bilan suhbatga kirishamiz. O'zbekiston Respublikasi Xotin-qizlar qo'mitasi ekspert maslahatchisi, faylasuf olima Jamila Shermuhammedova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xayrli tong, xush kelibsiz. Tashakkurlar. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Oliy darajada. Ha, sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Men ham juda ham xursandman. Bugun ruhiyat haqida gaplashmoqchimiz. Sog'lom ruhiyat haqida. Eng muhim eng kerakli va insonni agar ruhiyati sog'lom bo'lsagina u jamiyatga foydali bo'ladi. Menimcha juda ham chiroyli suhbatni tanlabsiz. Rahmat, xursandmiz. O'zi ruhiyat jabr topmasligi uchun nimalarga birinchi bo'lib e'tibor berish kerak? Bilasizmi? Adib, faylasuf, kuchli tibbiyot butun dunyoni tutratgan kuchli Abu Ali ibn Sinoni o'tkir fikrlari bor, so'zlari bor. Insonni ruhi pok bo'lsagina u o'zini sog'lomlashtirish imkonini yarata oladi. Agar ruhi pok bo'lmasa, ruhi mustahkam bo'lmasa, ruhi agar nochor bo'lsa, albatta uni hayoti ham nochor bo'ladi, fikri ham nochor bo'ladi, o'ylashi ham, harakati ham, munosabati ham. Shuning uchun men Ibn Sinoni o'sha tibbiyotga berilgan falsafiy qarashlarni har birini o'qiganimda alohida ruhlar ruh bilan bog'langan. Nega? Agar Qur'oni Karimni hamma oyatlarini qayta-qayta qarab chiqsangiz, hammasi ruhiyat bilan bog'langan. Demak, ruhiyat nima o'zi?
birinchi navbatda insonning ongi, aqli. Insonning ongi, aqli agar to'g'ri formada, shaklda ishlab tursa, demak u hech qachon boshqa bema'ni yo'llarga bormaydi. Demak, u uchun nima kerak? Ruhni pok bo'lish uchun vijdon kerak, iymon kerak, e'tiqod kerak, ma'naviyat kerak, milliy g'urur kerak. Milliy qadriyat kerak, milliy meros kerak. Bularni hammasi birgalikda insonning aqlini bezagi xazinasiga aylanadi. Mana shu xazina ruh deb aytiladi. Jamila opa, siz haqingizda gapirganlar milliylikni naqadar yaxshi ko'rishingizni va uni qanchalar qadrlashingizni e'tirof etishdi. To'g'risi, buni sizni bitta ko'rishda ham bilish mumkin, libosingizdan, ko'rinishingizdan. O'zi siz uchun milliylik nima? Milliy g'urur nima? Bilasizmi? Inson agar o'zini milliy tilini, dinini, milliy urf-odatlarini, an'analarini hurmat qilmasa, o'tgan avlod ajdodlarining ruhini bezovta qilgan bo'ladi. Shu uchun men uchun o'sha birinchi sinfdan o'qiganimdan uyga shoshilib kelardim, qachon atlas ko'ynagimni kiyaman deb. Universitetdan shoshilib kelardimda qachon o'zimni atlasimni kiyaman. Allohga behad shukrki, hozir men milliylikni o'sha baynanmenlar xususiyat bilan, shakl bilan, mazmuni bilan bog'lashga harakat qilaman. Chunki asosan liboslarimni o'zim tikaman, o'zim tanlayman, o'zimga o'zim image makerman. Nega? Chunki muallima, tarbiyachi, ustoz o'qituvchi, taqiqotchi, ayniqsa faylasuf, ruhshunos, sotsiolog, yurist bular juda ham o'tkur qalamga, o'tkur fikrga, o'tkur aqliga, o'tkur vatan tuyg'usiga ega bo'lish kerak. 1200 ta operatsiyadan keyin atlas tug'ilar ekan. Butun dunyo tan oldi. Hozir o'sha ichki innovatsion g'oyalarimizdagi 100 ta innovatsion g'oyalar tanlaganimizda shundan 15-20 ta qizlarimiz aynan Atlas adresini sirlarini Yaponiya, Angliya, Shvetsiya, Shvetsariya, Amerika, Xitoy, Malayziya, Singapur, Turkiya butun mamlakatlarga o'zlarini g'oyalar. Bu bizni milliy ruhiyatimiz. Milliy ruhiyat qachon? Qachonki unga hurmat, ehtirom. Undan tashqari qachon? Qachon o'tgan avlod ajdodlarga nisbatan mehr muhabbat. Chunki mana Farg'onani oling, Marg'ilon deganda ko'zimizga atlas. Namangan deganda ko'zimiz o'ngida atlas. Bir vaqtlar o'sha TSKda lektor bo'lib ishlaganimda Farg'ona, Andijon, Namanganga kurator edim. Men borishim bilan birinchi navbatda menga atlas turlarini ko'rsatishardi. Chunki meni o'sha yuragim, qalbim, ruhiyatim, meni milliy g'ururim, milliy qadriyatim o'sha kiyimim, chunki men tez-tez chet ellarga chiqardim. O'sha yerda ham men o'zimni kiyim bilan chiqardim. Chunki mana shu tribunaga chiqishim bilan voy O'zbekiston deyishar edi. Chunki har bir mamlakatni o'zining ichki va tashqi boyligi bor. Ichki boyligi bu yer osti boyligi. Alloh bergan bizga o'sha Mendeleyev davri sistemasidagi butun elementlar, makro, mikro elementlar. Sizni asosiy tematikangiz ham sog'liq bilan bog'langan bo'lgani uchun biz aslida noorganik elementlarga muhtoj emasmiz. Organik. O'zbekistonda organik elementlar mavjud. Yer osti bu intellektual kapital boylik. Qarang, Xorazm deganda al-Xorazmiy matematikaning ruhini tushunamiz. Termiziyni Surxondaryoni, Farg'onani Farg'oniy tushunamiz. Al-Buxoriyni Buxoroni tushunamiz, Samarqandni. Birorta joy yo'qki, bu ruhiyat shakllanmasa. Hamma ruhiyatning asosida o'sha milliy sog'lik, milliy salomatlik, milliy g'ayrat, milliy qadriyat, milliy g'urur va o'sha butun dunyoda geografik munosabatdagi bo'ladigan munosabatda O'zbekiston, o'zbek xalqi kim ekanligi va atrofida, ruhiyatida, qalbida, yuragida 130 dan ortiq millat elat vakiliga qadriyat sifatida shakllanishi. Shuning uchun men atlas adresini g'urur bilan kiyaman. Masalan, oq bluzka kiysam, o'sha kuni o'zimni yaxshi his qilmayman. Nimadir yetishmagan bo'ladi. Albatta, bir 2 soat o'tgandan keyin yana o'zimni milliy libosimni kiyishimga to'g'ri keladi. Milliy libosda o'zini aks ettirishdan avval ruhan tayyorgarlik bo'lish kerak. Birinchi navbatda. Schopenhauer buyuk faylasufi nemisni shlik aforizmi bor. Inson yashash uchun kurashadi. Kurash uchun agar
boshqa dil elementlarga 5-ta, 10-ta kalima ishlatsa, sog'ligi uchun 1000-ta kalima ishlatadi. Buning falsafasi nimadan iborat? Demak, sog'lom badanda sog'lom ruh pok bo'ladi. Pok ruhda fikr mukammal bo'ladi. Mukammal fikrda so'z qilich bo'ladi. Qilichda esa g'alabaga erishiladi. Mana sizga javob. Juda ham ajoyib javob. Buning uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Keling, navbatni lavhaga bersak, so'ng yana davom etamiz. Marhamat. Ibn Sino ruhshunoslik sohasida ham o'ta samarali ijod qilgan. U bemorlar bilan ishlashda, kasalliklarni davolashda, bemorning ruhiy holatiga katta e'tibor qaratish bilan birga, odamlarning xarakteriga ko'ra turli temperamentlarga bo'linishini e'tiborga olgan. Ruhiy dalda berish, bemorni ruhan qo'llab-quvvatlash ko'p hollarda dori-darmondan ko'ra yaxshiroq samara berishini ta'kidlaydi. U insonlarning xarakter temperamentlari borasidagi o'z ta'limotini ilgari suradi. Temperamentlarni 4 turga bo'lib o'rganadi. Uning fikricha, bu xarakterlar doimiy barqaror bo'lmaydi. Yil fasllari, ob-havo, insonning yoshi va istak-maqsadlari kabi ichki va tashqi omillar ta'sirida o'zgarib turadi. Odam tanasidagi mavjud suyuqliklardagi o'zgarishlar ham uning temperamentining barqarorligi holatiga ta'sir qiladi. Ibn Sino o'z asarlarida insonni salomatligining doimiy saqlanishida, shuningdek, davolash va sog'lomlashtirish amaliyotida jismoniy badan tarbiyaning ahamiyatiga ham katta e'tibor qaratadi. Ibn Sino, agar inson jismoniy mashqlar bilan o'z vaqtida va davomli shug'ullansa, u hech qachon davolanishga ham, dorilarga ham ehtiyoj sezmaydi deb tasdiqlaydi. Jismoniy mashqlar mushaklarni va paylarni baquvvat, asablarni mustahkam qiladi deb ta'kidlaydi. Ibn Sino tatbiq etgan sog'lomlashtirish mashqlari 1000 yillar davomida va hozirgi kunda ham barcha tabiiy muassasalarda muvaffaqiyatli qo'llanib kelinmoqda. Biz davom etamiz va studiyamizga kelgan navbatdagi mehmonlarimiz bilan tanishtiramiz. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkor Rustam Abdullayev va O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Sharq Bulbuli Nasiba Sattarova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli tong, xush kelibsizlar. Rahmat. Studiyamizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Biz Jamila opa bilan ruhiyat haqida, uni salomatlikka ta'siri haqida gaplashyapmiz. O'z-o'zidan kuy, qo'shiq ruhini yanada sog'lomlashtiradi. Juda to'g'ri. Aslida musiqa mana o'sha maqomga prezidentimiz katta urg'u berdilar, shoshmaqom. Asrlar davomida eng nimaning tagida qolib ketgan edi. Aslida shoshmaqom insonni, qalbini, ruhiyatini, tarixini, merosini, yuragidagi dardlarini, g'amlarini chiqaruvchi bir janr. Shu janrda ham men hamisha o'sha 60-chi, 70-chi, 80-chi yillarda, chunki o'sha paytda juda o'tkir maqomga yetib borgan paytlar edi. Undan keyin endi yangi zamon, yangi musiqa, lekin baribir maqomga va asli o'zimizning musiqalarimizga mana Rustamjon Nasibaxon juda to'g'ri aytdingiz, bulbul bulbulmas, bulbuli go'yo musiqa davolaydi. Musiqa huzur halovat beradi. Musiqa shunday qiyin vaziyatdan sizni chiqaradi. Musiqa faqatgina u davolash bilangina bir qatorda sizni to'g'ri yo'lga ham yo'llaydi. Shunday kuchli bir ruhiy torlarga ega, ayniqsa o'zbek xalq musiqasi. Men estrada deyman, lekin baribir xalq musiqasiga yetmaydi. Butun jahon tan oldi. Fransiyaga borsangiz, butun bizni o'sha munojatni, Nasibani, Rustamjonlarni ovozini tanishadi. Angliyaga borsangiz tanishadi. Bularni ovozi deydi. Chunki bu ovozda, bu sozda, bu rubobda, bu torda o'zbek xalq g'azalida qalbi necha yillar davomidagi ozodligi, mustaqilligi, istiqloli shakllanib turadi. Shuning uchun ham bu kuchli ruhiyat. Chindan ham biz eshitayotgan kuy yoki qo'shiq qanchalar sokin va mungli bo'lmasin, ruhiyatimizga yengillik baxsh etadi.
Buni sababi nima deykin? Endi bekordan bekor aytishmagan. So'zda sehr bor. She'rda hikmat. Musiqachi insonga jon ato qilgan. Bizda mana 10-asrda Tohir Abu Tavobiy o'tganlar. Da uchun musiqa haqida shunchalik bir risolalarda yozganlarki, musiqani kelib chiqishi endi uni folklor misol uchun aytsak, musiqani otasi desak, asta-asta rivojlanib, bu o'sha asrlar davomida bizning mumtoz qo'shiqchilik, ashulachilik, o'sha mumtoz klassik qo'shiqlarga aylanib keldi. Bekordan bekor yozishmaydi, aytishmaydi. Mana biz Jaloliddin Rumiy haqida bitta qamishdan nay insonni qaysi yo'llarga olib boradi? Saroy qo'shiqlari bo'lgan. Mumtoz qo'shiq bu saroy qo'shiqlari. Demak, saroy qo'shiqlari kimlar eshitgan? Donishmand, dono insonlar eshitib, o'sha aytaylikki, shoirlar yaxshi g'azallar bitib, yaxshi she'rlar bitsa, uni yaxshi bulbul nafas hofizlar sekin bastalab qo'shiq qilib, ashula qilib kuylashgan. Rahmat. Boshqa soha vakillari o'z ishidan zeriksa, charchasa, kuy qo'shiqqa ixtiyor beradi. Qo'shiqchi, siz agarda tushkunlik kechsangiz, nasib opa, kuy taskin bera oladimi yo undan ham zerikkan paytingiz bo'ladimi? Umuman tushkunlikka ayniqsa ijrochi, san'atkor faqat tushkunlikka tushgan emas, uni u nima deydi, hayotiy yashash tarziga aylanib qoladi. Qo'shiq aytish va sahnaga chiqish. Ayniqsa misol uchun necha yillar davomida u mehnat qilib, o'sha bir qo'sh ashulachi darajasiga yetdi. Uni har bir o'rgangan asarlarini sahnada uni eshituvchilar orasida ijro qilishi shunaqa bir ijrochini shunaqangi holatga olib keladiki, ijro qilayotgan paytda u o'zini 7-chi osmonda his qiladi. Misol uchun hech qanday ijrochi uchun moddiy rag'batlantirish yoki bo'lmasam bir qanaqadir bir chiroyli kiyim kiyish yoki bo'lmasam bir yaxshi taom yeyish bu narsalardan juda ham bir farqli o'laroq bir juda ham bir nima deydi ruhiy yengillik va ruhiy ko'tarinkilik deganim o'sha o'zini 7-chi osmonda his qilish holatini beradi sahnaga chiqib ijro qilish. Psixologiyada shunaqa tushuncha bor, negativ holat bilan kirish kerak emas. Faqatgina o'sha pozitiv holat bilan kirish kerak ugi. O'yga kirishim bilan musiqani qo'yib qo'yaman. Keyin o'yinni yaxshi ko'raman. Munojat tanovvar qo'yib qo'yaman-da, o'ynay boshlayman. O'ynaganimda harakatlarimda o'sha ezilib qolgan, tormoz bo'lib qolgan, stress paytida uyushgan qon tomirlarim sekin harakatga kelganini sezaman. Ondan keyin o'sha she'r eshitaman. Jomi, Rudaki, Rumiy, Umar Xayyom, Alisher Navoiy. Menda kassetalar bor, o'shani qo'yib qo'yaman-da, eshitib maroq olaman. Shu bilan o'zimga kelaman-da, kayfiyatim ko'tarilib, yana o'zimni haligi falsafiy, ruhiy qalamimni olib davom ettiraman. Shuning uchun musiqa insonni ruhiyatiga qanday holatda bo'lmasin, baribir pozitiv ta'sir qiladi. Pozitiv bu kayfiyat. Pozitiv bu yashashga intilish, harakatga intilish, ertaga hayotga ishonch. Shuning uchun musiqa bular baxtli oila. Menimcha bularda unaqa konflikt ham bo'lmasa kerak, rollar birligida. Bir faqat notalar bo'lsa kerak. Reni noto'g'ri o'qmaqsiz, sinin joyiga qo'ymadingiz, solni joyiga qo'ymadingiz. Menimcha shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Baxtli oila haqiqatda ham. She'rni yaxshi ko'raman deganingiz uchun juda ham yaxshi ko'raman. Mana men sizga ikkita she'r kitob olib keldimki, Shayx Mahmud G'oyibiy. Yana qayerdan bu kishi? Buxoro viloyatining Qorako'l tumanidan. Qorako'ldan. Mana Qorako'ldan o'tgan umr karvonlari. Bu yerda ham 4 ta donishmand, Shayx Muhammad G'oyibiydan boshlab mana shu kitobni sizga inom etaman. Katta rahmat. Meni Qorako'lim, meni kindikdoshlarimni ruhiyatini eslash va o'qish men uchun sharaf. Ming tashakkurlar sizga. Rahmat. Kuy qo'shiq ruhiyatni qay darajada yuksakka ko'tarishini aytdik. Agarda hozir Nasib opadan bitta xirgoyi iltimos qilsak.
Menimcha Jamila bo'ladi. Juda ham chiroyli bo'ladi. Men mana shu hozirda ijro etadigan asarimni ijro qilishdan oldin ustozlarimni eslamoqchiman. Men ulardan eshitib o'rganganman. Furqat g'azali bilan Qo'g'on asarini ijro qilmoqchiman. Ustozim Berta Davidovadan eshitib o'rganganman. Ulardan keyin mana bizdan keyingilar ham ijro qilishyapti bu xalqimizni klassik asarlari shu maqomlar darajasiga yetib qolgan asarlardan biri. Hozir shuni ijro qilib beraman. Yosh ijrochilar har gapida Nasiba Sattorovani e'tirof etishlari menimcha siz ustozlaringizni qanchalik yaxshi ko'rishingizdan bo'lsa kerak. Juda to'g'ri. Juda ham to'g'ri. Menimcha bu sozlarni ham tarixi, yaralishi baribir inson tanini sog'lomlashtirish uchun. Albatta, tanbur, tanni oluvchi. Bu mana bu tanbur misol uchun o'sha Buxoro tanburi deymiz. Bu asrlar davomida yaralib kelgan. Hali ham ishlanadi va bizdan keyin ham bu tanbur shu diatonik tanda sozlanishda sozlanadi. Demak, bu tamburda mana shu nimaga shuncha pardalari bor. Insonni ovozi agar shu 2.5 oktavani ortiqcha bo'lsa, mana shu tamburda boshdan to oxirgacha ovoz diapazon deb hisoblanadi. Shuning uchun mana bizlar shash maqom deb aytamiz. Albatta, shash maqomi faqat 6 kun ijro qilingan. Faqat juma kuni ijro qilinmagan. Shuning uchun shash 6. 6 kun kuylash deganda. Men siz aytganda sog'liq uchun deyapsiz, tana uchun deyapsiz. Bu shunday bir ehtiyoj, insonning ehtiyoji bu maqomlarni eshitish, ashulalarni eshitish insonga o'shani ehtiyoj sezadi. Va o'shani eshitganda siz aytganda ruhi yengillashadi. Ruh tozalanadi, ruhi poklanadi va hayotga bir yaxshi nazar bilan qarashni, davomiyligini ta'minlab beradi. Sharqda musiqa hayot falsafasiga, hayot ruhiga aylangan. Oilalarda bu odatiy tusga kirgan. Shu uchun ham ta'lim, tarbiya, ota-onaga hurmat, ehtirom, vazminlik, kechira bilish tendensiyalari kuchli bo'lgan. Shu musiqani ta'siri qachon inson sog'lom, mukammal bo'lsa, ruhi pok bo'lsa, ruhi boy bo'lsa, ruhi mukammal bo'lsa, lekin bu mukammallikka xazina bo'lmasa,
کتاب بومسه، رباب تار اسباب بومسه، اونو اوجیت اورجات اوجیس بومسه، یه ن اشته چنگه قلورده. حقیقتنم عائله ده روح اشتب کت بگم بالا بلن مقام اشتب کت بگم بالان روحیت ده. جدی کت فرق بار. جدیم. بو آن آنایی میراث بو کتیابت یا رستم جان بطور بخارلی خارکولی رستم جان دسا عبداللهیف دسا یه عبداللهیف ما جانلی اجرا کردیم نصیب خان جانلی اجرا کردیز ما بهت میتامارفوز شکل نیابد دیگه گروه که میکروفون تیمر آرکالی یا که بوسام اوزانه کل آرکالی پسیکولوژی دا کل کش قوت انرژیک بس کل ده آلبانی از باشیم از آلبانی اورژن باشیم از موسیقی وش دوری میفر سولر نیم خواهد که خلیمیز بلن تشلیمیز ایبارم اون نماده اوکیانه بلن اینترنت اوکیانه بلن جانسیز شو چون جانلی موسیقی جانلی سوز گیل نده جانلی سوز جانلی حیات روحیتی گیل نده جانلی حیات روحیت حیات نه بختیار کلش که امکانیت داره تو پولیم صحنه دگی سندکار چون کیفیت نه علالیه و روحیت نه کترنکیلیه مخم اگر دو بو کنگلگی دیو موسیقی کنده ای تاثیر داده لسم صحنه نه بر جدا کتا سیخر بار صحنه گه چکن انسان برنچیدن سغنب چکش کرک جدا دور چونکه اونو آفاری. تاماشا بین من تا مثال کترمان اشتا تایفه بویسه یراتوچه اجراچه و تاماشا بین یراتوچه شیر بستالیدی، موسیقی موسیقی بستالیدی این مرکبه اجراچه گرد شده اجراچه شونه چونگن خالده مثال چون غزل بسه نواینه چونگن خالده اجرا قلی بیرسه تاماشا بینگه اوزنه شنوانده لرنه اطرافیگه یقوالده قلمسه که رسولوب ازبکستان خلق ارتسته انسامبل توزوب مقام و زمانوی موسیقی لره وشه اورمال سازلر، اسکی سازلر، آوازلر، وشه ارگنده گیترب بر کنسرت بیردند. کنسرت از بر ساعت 15 دقیقه بولش کرده. سوال جواب لر بلن کنسرت 3 ساعت که چوزلیک گیت. دیمک بزه اوزمیز ده خطاه کن. وشه من جمله آبایت که نمایه. اینواتسون، یعنی لانش، غایالر، یعنی غایا بلند چکی ورسه خالق اونو اشتی ورده. تن لشتیم بلده خالق. تن لشتیم بلده. تن لشت بلده. ابن سینا نمیگه موسیقی بلند انسان روحی دوالگه. ابو علی ابن سینا روحی دوالگه. آن شنیم اشته آب کل مثال خلب شو حرب تشیر ده غزل ده معنی بلند شن ترلسه. هیچ کیم منم چه هیچ کیم نمی‌بولم نسکیرایده همه از قبول کرده. اونا قبول خلیش حق درست نه اسم بس از نسورا مکشیده. من مثالی چون سخن گه چختیزه من کوب اوزم ایجادم دوام داد کوب کوزت کنم من کوب چلگه تا دکو کلاسیک آشولاد داخل کنم چه قبول کنید یا ایش میده دیگه گه برلیکن کوب اینچه سخن گه چکان دم اکسی نکردم من سخن گه چکانیزه اش اجرایی داد که آثاریزه حقیقت دنم. حقیقتاً اوزیز یخش کرد یورک نه اجرا خسیز و سیزده اوشا بر خلقت اوزی که جلب قلا ولدیگن آواز بوسه آواز بوسه کورنش بوسه همه سی بر برگلگی دن مجسم حال ده بوسه سیز قنق اصد اجرایی چیزدن قطعی نظر خلق سیزده قبول قلا ولده چونکه او همه نرسه در راقت لن یاد ده اونو روخ انگلش یاد ده و بونین اساسی سبب میدم چوش روخن باقل برینچ شنو ایتناخ چیدم نما اوچون انسان کنسرت که بارد تئاتر که بارد، موزیک که بارد، یا که اویا که بوقی مملکت که بارد، یا که اویا که بوق نه اورگنند. من بولار نه ساخت است که موسیقی ده سالم لشترش چون بارد، بدن نه، روحیت نه، دام آلش دیگه نه، آنگه اقلیه فکریه و روحیت که بدن که تنگه، هر دک چکارش چون؟ حالا عتیل سیخر، من تریبونم سیخر، تریبون آرکالی من مین. 2000 تیله اوکراین ورکاله 32 میلیون دنیا کوری هست. اونجا تاثر کلمان. لیکن تاثر کلش تا برینچ اون روحیاتی که تاثر. او سالم بوده. روحیاتی که تاثر کلمان سعیس. او شوند چک کتاد. او یکی کلپ. اوشا
دیما تونش اورتاق بلن ایتره ماجرخ کیگن بوسه یه نشو دوام یتاده. اگر اون روحیات سالم کیسه کیفیت کوتاه لاده یه مخابات خان کردن نخورسم من ولیم دنیم نیکو چطور بوسه ام بیش کرده آرده. شوندی بر روحیه سیخر سیخر چون موسیقی ادبیات صنعت سوز شنچلیک سیخر کوچکی ایگیو اون هیچ کنکا قرالسیز قرآس کوز خراش آواز روحیاتی کربارس و اون ازبکستان بایرانه همه جای ده خلبرات ویروش که ازبکستان نانی خیلیش که ازبکستان کورکی قدرنی قلب‌قوتلش که و ازبکستان تنشلیگی خاطر جملگی روحیاتی که آب کرد من ازبکستان فقراس من دیگن خلاصه که کلد منم چه بو موضوع ده گپلش اچون گپ تگمیده ساعتلر یتشمیده بر اکی آغاز فکر یدرلی ایماز لیکن شون دی برسه ده مخم و کرکلی معلوماتلر اچون خربرینگیز که رحمت صحبت یکونه ده رستم عبدالله دنم بیت اجرای اشتسک اوست بیم آخ بولد میلم؟ زلفی جانم مستمر یت میش ملایک کوشلرن اون خلقه مولر بر لبان یت مشا Samandin kim yalındık ki zirvur yüzçü Rikim gerdun yar yar Aya bir ni samandar Vaş Müge bir ni Sana yetmiş Afarin Doğrusu Ay umurlarım Sıfatlaşıp sizlerini eşitip Bitti kulağızda tohtardım Ruhiyatı sağlam insan hiç nerseden korkmasa Hiç narsadan cho'chimasa bo'larkan. Jasoratga, qo'rqmaslikka, botirlikka albatta har qanday vaziyatda vatanini sevishga va himoya qilishga chorlaydi. Salomat bo'ling. Yana bir bora har biringizga vaqt ajratib kelganingiz uchun tashakkur aytamiz. Tashakkurlar. Sizning ruhingiz sog'lommi? Siz o'zingizni tetik va yaxshi kayfiyatda his qilyapsizmi? Demak, eng baxtli inson ham sizsiz. Bizni kuzatishda davom eting. Aslida sog'ligimiz va betobligimiz ruhiyatimizga bog'liq. Qachonki ruhimiz tinch va ruhimiz sog' bo'lsa, bizga hech qanday dard, hech qanday gard yaqin yo'lamaydi. Dastur yakunida esa sizga salomatlik istaymiz. O'zingizni, yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Keyingi diydor qadar omon bo'ling.